Assalamu alaykum aziz obunachilar, yana mana sizlarga har doim bu reklama xizmatini ko'rsatib boryapmiz. Samarqand Tunukofon xizmatini. Mana bugun Samarqand viloyati Pazdarg'on tumani Prodo Jalatut mahallasidagi Yildor akaning xonadonidan ishimizni chiroyli qilib yakunladik. Turba-purba, polni Tunukofon hamma ishlari juda ajoyib, chiroyli fasonchada tugadi. Mana e'tibor qilamiz, ko'rsatib boramiz. Uyda orqa tarafi. Uyda orqa tarafi mana. Oppoq tunika bilan zolotoy svetda bo'lgan. Oq tunika bilan tillarang. Bu nima uchun? Bu mana bu uyda mana bu uy. G'isht terilgan, lekin mana bu derazalar chetlarida yaltiroq narsa bo'lgani uchun zolotoy svet. Skromni yaxshi variantda bo'ldi. Bu taraf mana. O taraf uyda orqasi bilan ketdi. Endi mana uyda orqasida veranda. Mana remiski rem tumalari, tombalari deymiz. Shu bilan shunga moslab chiroyli qilganmiz. E'tibor qilamiz liniyalarga. Mana. Mana kazirokdan tushib korp aylanib uyga bir xil o'tib ketyapti. Keyin e'tibor qilamiz burchaklarga. Aslona ham ustani mahorati, tunikafonni sifati burchakda ko'rinadi. Aytib o'tib ketmasak bo'lmaydi. U burchak, bu burchak. Mana bu burchak ham, bu burchak ham. Shu bir xil chiqqan. Shu bir xillikni evaziga mana mana bitta rim tumbasini ustida maydaroq ko'rsak, bu ham xuddi shunday. Shuni evaziga rimda ustida maydaroq ko'rsak qilganmiz. Mana bu o'rtadagi rimni gulchasini gulcha o'rtaga to'g'ri bo'lgani uchun u ham xuddi gulni o'rtasida, bu ham gulni o'rtasiga to'g'rilab chiroyli variantda qilib berganmiz. Mana endi o'rtaga mana bu joy kichkina bo'lib qoldi, o'rta joy. Svetilnik joy 9 sali, bu 9 sali bo'lsin deydi, lekin mana buni qisqartirib, qisqartirib o'rta maydagina ko'bikcha oynani razmirda qilib, mayda qilib joylashtirib yubordik. Juda chiroyli chiqdi, skromni. Konkretni variantchada chiqdi. Endi mana bunga e'tibor qilamiz. Turba. Turba. Turburchak varonkaga mana turba, tumaloq turbani tushirganmiz. Tipa tarafiga ko'rsatib, tipa tarafida varonkaga kiyiladigan o'zi spesialni varonka yasalgan. Bir tarafi turburchak, bir tarafi tumaloq. Hozir aylana turbamiz juda ham chiroyli moda bo'layapti, ham skromni variantda chiqyapti, ham umuman video ham chiroyli, mana e'tibor qilamiz. Uyni orqa tarafi mana splashni tarzib, keyin mana bu joyga ham e'tibor qilamiz, mana bu burchak. Har bir burchakni o'qiling, bu safar skromni variantda qildik, yangilik qildik, burchakni mana bu. Ichki burchak. Mana bu burchak, keyin u bittagi bu burchak. Bir xil qilib ikki tarafi bir xil qilib skromni qilib chiqarib yubordik. Korp bilan lentalarga e'tibor qilamiz. Kazirok bilan bir xil bo'lib ketdi mana. Kazirok bilan bir xil bo'lib ketgan. Mana bu tarafi, oldi tarafi liniyalar korp, korpdan lenta tushib, dakan sapatolog kazirokgacha chiqib ketyapti. Endi mana ishimizni eng chiroyli, har hozir eng oxirgi modadagi zolotoy oq svet Samarqand Pazdarg'on naqshlari bilan har doimgi naqshlar bilan juda chiroyli qilib ko'pchilikka yoqatgan fasonda bu. Ko'rsatib o'tamiz. Darvoza ham juda chiroyli. Mana bu 9 metrga 4 metrli darvoza ham. O'rtaga bitta svetilnik joy bo'lgan. Juda chiroyli bu. Mana oynalarni to'rburchak to'rburchak qilib o'tkazdikmi? Aha. Bunda qarang, stromni qilib uch burchak qilib qo'yib yubordik mana. Neodati juda chiroyli. Neodati qilib bu ham vidimiz darvozani vidiga vid qo'shgan. Juda chiroyli qilib bitta narsani yana e'tibor qilamiz, sentrga to'g'riladik. Mana bu o'rtaga, mana bu o'rtadagi to'rburchakcha bilan mana bu svet o'rtasi bir xil, bu taraf ham bir xil. Mana 1 2 6 ta to'rburchakcha tushirganmiz, o'rtaga sentrga bitta tushirganmiz. Darvozaxona tipasi ochiq edi. Darvozaxona tipasi ochiq edi. U tarafga ham chiroyli qilib skromni qilib korp qilib mana uzunoyiga doska taklagan. Bu juda ham chiroyli chiqdi. Agar ochilib qolsa baribir xunuk ko'rinib qoladi. Shunday bo'lsa chiroyli qilib
Bu basan bana benimle Türkçülükçe ünlüden böyle aldım çocuğuyla. Bana bu basan çünkü Malatya Süreyi, İngiltere bunu hem de tarafı. Şimdi ben geçiyorum bunu yapsın. Bu da İngilizce yaptı. Geyem yok yaptı. Sen asfalt kırp doğru indir. Yani bütün asfalt kırp çıktı. Kırpçılık ağzı düşünme yaptım. Yine ben o zaman 10 metre götür metre. Yani 40 kvadrat dediğin Yani 40 kvadrat mesela 140 milyon taşırsak 40 kvadratımız bunca pul bulardık dediğin savunma düşüyor. Yok ona kalmış. Bu soru siz de 1 kvadrat joyingizge fason yakarak. Oddi fason var, sulujni fason var, asfalt kub fason var, kam fason var. Tünike kança kub kayırılsa, şunca kub tünike ki kayırılır. Bu soru siz de 1 kvadrat joyingizge 1.5 kvadrattan 3 kvadratta tünike gider. 1 kvadrat, 1 kvadrat joyga, uy deganim joyim, 1 kvadrat joyga 1.5 kvadratdan 3 kvadratgacha tünike gider. 1 kvadrat tünikega 140 ming so'mdan bo'layapti. Hozir bu 3.5 tünike bilan 3.5 tünike bilan bo'lgan bu yil. 3.5 tünike bilan 140 ming so'mdan bo'lgan. Bu hamma narsasi ichida 140 ming. Mana lisalar Ustav ustanovka, man, samariz, famariz, killi, billi, bunlar hamma narsasi ichida ya. Hamma narsasi, polo patki ichida. Issa, pissa, samariz, ustav ustanovka, rikka, xullas, uydigas, tunikan ko'rarda, 140 mingdan pul beradi. Ishni qabul qilib oladi, ustalarga choy qilib bu. Endi, uyni oldi tarafi. Hali ustalarimiz turbalarni ustanovka qilyapti. Ustalarimiz mana turbalar ustanovka qilyapti. Oldi taraf, orqa taraf bo'ldi. Ustalarimiz hali ishi davom etyapti. O'zi oxirlashyapti, nasibsa. Endi oldi taraf. Mana bu darvozaxonani issiq tarafiga e'tibor qilamiz. Bu taraf ham ochiq edi. Mana ochiq edi. Shuni evaziga splashni qilib, mana chiroyli qilib, mana bu ham kazirokdan bir xil qilib lentalar bilan tushirib berganmiz. Splashni darvozaxona ketdi. Mana juda chiroyli skromni variantda chiqdi. Mana uyni oldi taraf. Endi mana bu ayvon taraf. Mana bu narsani aytib o'tib ketaylik. O'zimizda Siroch akamiz gipki kamincha, o'zimiz Siroch akamiz gipki kamincha ishlari davom etyapti mana. Polni uyni oldi, darvozaxona polni mana gipki kamiz. E'tibor qilamiz, gipki kamiz. Polni mana ish jarayonini ko'rsatib o'tib ketaylik. Gipki kamincilarimiz ham ish jarayoni mana ketyapti. Eh, hormanızlar. Gipki kamin boyunca benim olan mürcet kılı uğraştır. Sıraça kamin bilirim bu. Bize de mürcet kılı uğraştır. Kulas ülkemiz kuşma görgana dedik ya, ne dedi? Samar, yani Toşken, Kutay kuşma görgana dedikken de, Kulik yapan gipki kamin kuşma görgana değil. Ha, indi, hayvanca. Hayvanca, kubçelik. Kur asfaltı salken bugün bana ponlu kubikçe buldu. İçkar taraf. Kim kaz yürükçe. Kazirokcha bo'ldi mana kazirok. Endi mana bu vreminka uzuni bo'yiga vreminka. Vreminka bir xil tekin. Mana bu yerlar endi vreminka pasida bu yoq dunyoda mana bu mana. Chiroyli qilib yopib berdik mana. İşte bu. Normal qilib bu promelis bo'lib qolsa shuncha xunuk ko'rinib qolaydi shuning uchun obichni qilib berdim. Fantaziya bilan chiroyli qilib berdim. Polni navischamiz latoklar bizlar qo'yib berganmiz polni latok latoklar metri 60 ming so'mdan bo'lgan buni ichiga 1 metr latokka 60 mingdan beradi kranshtein stol ustanovka samariz lisa pisa xullas hammasi ichiga kirib ketyapti mana 60 ming so'mdan splashni latoklarimiz turbalarimiz turba ustanovka jarayonini e'tibor qilak mana Baronkani qarang, shu baronkaga mana shunday bizlar obichni narsa yasaymiz taniki. Baronkaga obich to'rtburchak baronka bir taraf to'rtburchak, bir taraf tumaloq. Biz ana shunday fantaziyalar bilan chiroyli qilib yasaymiz. Bu endi ham ishni sifati, ham endi bizlar to'rtburchakku, to'rtburchakka qanday tumaloq qilamiz degan savollarga mana javob. Bitta qo'yiladi. Keyin mana to'rtburchak turba davom etib ketaveradi. Azabını açılamaz. Ketti. Tırsaklar. Skromni varınca kavurgalar bulan bugün. Bu vitke vit kuşken.
Ne deyiniz? Azı abone açılır. Bana size de reklamalar her gün bir kürsatık oraya atız. Size de güzel işte devam edin. Şu tünika fon hizmeti olsa 1000 malın proje kıl uğrası. Azı abone açılır. Tünika fon. Gitti kamil mazalası bu iki yani. Tünika fonumuz. Lübbe fasan farkı çıkar bir anız. Koklasanız uzun istemeye fasan. Benim bu fason deseyim çıkar bir uğramız. 1000 malın proje kıl uğrası. Azı abone açılır. Sağ olun. Sağ olun.